iqtidorli yosh shoir deydi. Rostning qaddin yolg'on egmasin ekan, tulki zoti senni yengmasin ekan, ajal o'qi nogoh teksa teksin u, vijdonsizga mansab tegmasin ekan. Allohdan qo'rq desang bari befoyda, haqni eslama der men turgan joyda, xalqning haqqini yeb semirgan boyda, vijdonsizga mansab tegmasin ekan. Haqiqat gulini bo'ylamaydigan, poradan o'zgasini o'ylamaydigan, sultonga rostini so'ylamaydigan, vijdonsizga mansab tegmasin ekan. Afsuski bundaylar to'p va saf xalq boshidan qilsin haq ularni daf, o'lganidagina keltiruvchi naf, vijdonsizga mansab tegmasin ekan. Toki sen og'zini qo'ymaysan moylab, yohud qissasiga ko'k polvon joylab, bir kunda bitar ish, bitar 3 oylab, vijdonsizga mansab tegmasin ekan. Xalq qarg'ishi haqning la'nati yog'gan, harom boylik to'plab esidan og'gan, milliy matbuotning ovozin bo'g'gan, vijdonsizga mansab tegmasin ekan. Bir kun rihlat qilsa to'kmasdan ko'z yosh, qabrning boshiga qo'yaylik yurtdosh, kursi shaklidagi katta marmar tosh, vijdonsizga mansab tegmasin ekan. Do'zaxiy ekanin o'zi ham sezgan, ko'tarmoqdan hatto zamin ham bezgan, o'zbekning nonini yeb o'zbekni ezgan, vijdonsizga mansab tegmasin ekan. Shular deb xorijga ketmish nechalar, zavjalar yosh to'kar yorsiz kechalar, ya'ni kelinchak yig'laydi ersiz kechalar, hech asfalt bo'lmaydi toshloq ko'chalar, vijdonsizga mansab tegmasin ekan. Nafsi-yu hirsiga abad cho'kkan, xalqning qonini-yu ko'z yoshin to'kkan, rost aytgani uchun muxbirni so'kkan, vijdonsizga mansab tegmasin ekan. Ayting qandoq qilib qilmasin alam, shundaylar har etsa toqmoqni sallam, rostini aytaman ketsa ham kallam, lofchi shoirlarga uvoldek qalam, vijdonsizga mansab tegmasin ekan. Vijdonsizga mansab tegmasin ekan. 2010-yil Abdurrahmon Mishayan.